Atoulloh Buxoriy degan bir avliyo odam bo'lgan ekan. Shu 60-yillar o'tgan ekan. U xarobatroq odam ekan. Madrasalarni qilib tashlagan, shu madrasalar duogo'yi bo'lib, xuddi o'zi rasmiy direktor emas, u hamma madrasalarimiz boshlig'i Atoulloh Buxoriy deb bilar ekan. Atoulloh Buxoriyning oldiga odamlar kelib, ta'sir bir masjid qurdik, bizga imom kerak edi, bir qishloqdan delegatsiya keldi, 4-5 ta. Mana shu madrasalarning hammasini shu o'qigan bolalarni madrasaga domla qilib beramiz, o'qityapmiz-da, debdi Atoulloh Buxoriy. Desam, yaxshi-yu, lekin shartimiz. O'zi imom so'rab kelgan. Yana shart aytayapti ekan. Sharti nima? Qanaqa? Imomimiz birinchi kelishgan chiroyli odam bo'lsin, boyda balasi bo'lsin, ilmi nihoyatda komil bo'lsin, qori murattab bo'lsin, birovdan tama qilmaydigan bo'lsin, rosa fazilatlar aytib ketgan ekan Atoulloh Buxoriy. Sizlarga imom kerakmi, payg'ambar kerakmi degan ekan. Ya'ni imom bo'lgandan keyin uni nafsi bo'ladi, u ham gunoh qiladi. Ya'ni begunohlikni imomdan istamaslik kerak. Siz namozni chiroyli qilib o'qib beryapsizmi, ag'i bilan shug'ullanmaslik kerak. O'tirgan maqomi payg'ambar alayhisolatu vassalomga merosxo'rlik maqomi. Ba'zi bir odamlar, omi odamlar aytar ekanda, bu odam unaqa deb gapirsa, Ilyos Gumman degan odam aytadi-da, kim bo'lsa ham bu payg'ambarning merosxo'ri deydi. Endi qarang, bir odam bor deydi, ko'zlarni davolaydigan professor deydi, nechta odamni ko'zini ochib yuborgan deydi. Lekin o'zini o'g'li shakko'r deydi. Kechasi ko'rmaydi deydi. Endi siz aytolmaysiz deydi, buni ko'zi yaxshi ko'rmaydi, buni bir ko'zi shahlo odamlarni merosxo'r qilaylik deya olmaysiz. Shakko'r bo'lsa ham shu ko'zni doktoriga shu merosxo'r bo'ladi.